talabalarimizni chekka-chekka qishloqlarga yuboraylik. Ota-onalar bunga qanday qarashar ekan? Aytgancha, bildingmi? Bizni o'zi nega yig'ishyapti? Praktika masalasi shekilli. Turli ixtisosliklar bo'yicha kichik-kichik guruhlar tuzib yuborishga qaror qildik. Ey, seni so'rashyapti. Domla, dumi borlar nima qilsin? Alo, alo, eshitaman. Qanchaga ekan? 40 kunga. Yaxshi-ku? Nimasi yaxshi? Aytganimdek bo'ldi. Biz boshqa-boshqa guruhga tushib qoldik. O'zimiz viloyatga borar ekanmiz. Sizku o'zingiz viloyatingizga borar ekansiz. Menchi. Tapxida bosgan qishloqda nima qilaman? Bunaqasi ketmaydi. Biz bitta guruhda bo'lishimiz kerak. Men bora olmayman. Buni sababi bormi? To'yim bo'lyapti. To'qqizinchi guruhimiz ertaga poyezdda safarga jo'naydi. O'qishni bitirishing bilan vazirlikda ishlaysan degandingiz-ku. Qishloqda nima qilaman men? Boshqa yoqqa boramiz. Bilmadim. Balki diskotekaga borarmiz. Menga farqi yo'q. Qalaysan? Yaxshi, o'zingchi? A'lo. Yaxshimisan? Balki ovqatlanarmiz, ha? Sen nima desang shuda, jo'ra. Sen aytayotgan masalaning yechimini hal qiladigan olim hali tug'ilgan emas. Rost aytibman, mana bu kitobda xuddi shunday deb yozilgan ekan. Bo'lish mumkin emas. Mana bu biz turgan joy. Mana bu biz boradigan joy. Endi o'lchab ko'ramiz. Voy, Baxtiyor-ku. Masofani o'lchayver, o'lchayver. Masofa ancha-yu. Sen masofani o'lchayver. Men baribir bormayman. Ana eshitdingmi? Rektorning gapini eshitding-ku? Bu amaliyot majburiy. Senlar uchun majburiy, menga esa yo'q. Abdulla, men seni o'zim topib olaman. Yur. Baribir ishonmayman, bo'lishi mumkin emas. Nima deyapsan? Mana bu yerda yozib qo'yibdi-yu. Ey, qo'ysang-chi. Malika? Men hech qayerga bormayman. Tinchlikmi? Gapini eshitding-ku, bormayman dedi. Baxtiyor shunchaki gapirdi qo'ydi-da. Ey aziz, u bormayman dedimi? Demak bormaydi. Yur, aziz, kutubxonaga kitoblarni topshiramiz. Спасибо. Ага, приходите. Пожалуйста, возьмите. Я еще попозже зайду. Хорошо. Ваш студенческий билет. Сізді гапым бар еді. Нема гап екен? Мен ойладым, ойладым. Бір қарарға келіп, мен хам бар еген болдым. Ханыма, тоза хава, қыр адырлар... Süt katık. Sor. Eğer kohlasayız, sizni öz maşinamda alıp gitemen. Sor. Rahmat, avara bu meyko'ya kalayım. Uziz, bilasız. Спасибо. Пожалуйста. Вот, принимайте. Давайте. Бараман. Ой, hozirgina bormayman deyotgan deng-ku? Nima qipti, bormayman degan bo'lsam, endi boraman. Спасибочки. Вот, возьмите. Кетти! Ой, тоқтай сенчик, табуымы тапсыровали? Эх, молодежь, молодежь. Севмайды, севады, севмайды, севады, севмайды, севады.
Ey falak, qildin meni ul mehribonimdan judo. Bulbuli shuriyda yangilar, gulistonimdan judo. Naylayin qildin meni oxir g'arib u notavon, mubtaloyi g'am qilib ko'ksimda jonimdan judo. Qumr yangliq bindalik tavqini bo'ynimga solib, termulib hayron edim. Sarvi ravonimdan judo. Ah urib qon yig'lasam, ayb aylamang ey do'stlar. Men bo'libman to'tiyo shirin zabonimdan judo. Ha? Senlarga ermak bo'lib qoldimmi? Nega unday deysan o'rtoq? Seni darding, meni dardim. Seni muhabbating, meni muhabbatim. A? Yo'q, uzr. Shunchaki qofaga tushirdim-da o'rtoq. Ha, kullaring. Kul. Xo'sh. Malika, Dilaroming nima deyapti? Bir yerga tushmaganimizdan xafa. Borib dekan bilan gaplashing deyapti. Borib gaplash? Biror yering kamayib qoladimi? Qo'y sen-chi. Dekan oldiga kirib nima deyman? Meni sevgilim bilan bir yerga yuboring deymanmi? Boshqa yurtga ketmayapsan-ku, o'rta. Xabar olib turasan. Siqilmagin. Xabar olsam gapmi? 2 kundan keyin emilab yetib keladi. Lekin aytib qo'y. Sevgilingni mahalliy yigitlardan qo'rqlashni o'z bo'ynimizga olamiz. Evaziga 2 yo'q, 4 tog'a borasan. Undan g'am yema. Biz qishloqda shunaqangi tandir kabob tayyorlashadiki. Bo'ldi gapirma. Qo'y gapirma, o'lib qolaman hozir. Sulaklarim o'qib ketyapti. Haligi yangi yilda olib kelgandanmi? Ha, o'shandan. Va'dangda tursang bas. Butun qishloq polvonlari yopirilib kelmaydimi? Sevgilingni o'zim ko'kraklarimni qalqon qilib himoya qilaman. Hozir o'lib qolaman. To'g'ara. To'g'ra ustaklaganmi? Shuni ko'tarsang. Archani. Endi gup etib tumog'ing uriladi. Bay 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 bay. Archa shoxlarini. Shundoq. Hop. Shundoq. Hop. Shundoq ko'tarsang, tagida qip-qizil qumur pishgan. Shundoq ko'tarsang, seli chak tomib yotibdi. Qani. Bir bo'lagini shundoq qirqib olib tashlasang, chaynash ham keragi yo'q. Yutsang bas. Yana bir bo'lagini olib, shundoq kesib, shundoq tamatga botirsang. Shu yerda berilgi debding-da. Tamatinga balo bormi? Men shunaqa yash ko'raman. Chalg'itma. Yana boshdan boshlaymiz. Demak, bir bo'lagini olib, shunday og'zinga Obbo. Bolla, kechki payt ko'rishamiz, a? Bu qiz bir kun kelib, Kozimni jinni qilib qo'ymasa bo'lgani. Kozim uzangini berib qo'yadigan bolladan emas. Eslaringdami kelgani? Qanaqa ahvolda edi? Lumbullagan, zabardas, to'g'nursa talqon qiladigan. Hozirchi ahvoliga qaralaring. Ko'zma ekan desa bas. Dikket turib olib, vafodor itlardek bo'lib qolgan. Buni muhabbat deydilar, muhabbat. Sen buni qayerdan ham tushunarding? Senlar meni uni tushunmaydi deb o'ylayapsizlarmi? Bu gapni shunchaki aytdim xolos. Shoshmalaring. Ey.
ovqat qilmoqchi. Nimadan tezroq chiqadigan ovqat qilmoqchi. Hormela, yaxshimisizlar? Tuzumisiz? Yaxshi. Kurortga boryapman. Yotib olib kitob o'qiyman deb o'ylayapti shekilli. O'qiydi-ya, o'qiydi. Qo'liga bir pudlik ketmon berib qo'ysa, keyin ko'ramiz o'qishini. Qani ketdik. Ha, oshna? Bugun piyoz sho'rvami deyman? Yo'g'e, makaron sho'rva. Sen ham teskari jinnisan. Kerakli paytda ko'zoynakni taqish o'rniga yechib qo'yasan. Chunki piyozni achchig'i ko'z nuriga davo. Tushunarli. Tekin protsedura degin. Ha, barakalla. Qanoshlar. Bizikiga marhamat. Rahmat, rahmat. Hay. Nanay. Nanay. O'lgan odam yesa tirilib ketadi. Tirik odam yesa o'lar ekanda. Sog' nafas qilma. Nima? Alamingni bizdan olmoqchimisan? Qizingni biz olib borib qishloqda yeb qo'yamizmi? Yeb ko'rchi. Bo'ldi qillaring, undan ko'ra. Mana qo'rma makaron nonlaring. Ol. Qanaqa makaron, o'rtoq? Bu makaron pavlovskiy-ku. Pavlovskiy? Ha? Bunga go'sht solinadimi? Solinadi. Juda bo'lmasa tushunga bo'ladimi? Bo'ladi. Sen ovqatingda makarondan bo'lak, unisi ham, bunisi ham yo'q-ku? Demak, bu ovqatning nomi Makvaytar. Tarjima qil. Xolotarga yo'q, un, shakardan bo'lak hech narsa solmaydi, to'g'rimi? Seni ovqatingda ham yo'q, makaron, tomatdan bo'lak hech narsa yo'q. Demak, bu ovqatning nomi Makvaytar. Makvaytarmış. Bunu rengini karalarin. Rengini olduğunda tavlan turptu ki. Kanı, olları. Ol. Aytkençe, Abdullah, kanı. Kan Abdullah. Ameliyatka ketişini bilme geneken. Yenge, maşına apı geneken, tuz atışke. Uşenge gitti. Kanı, ol. Çok iyi var, çok.
ham shunaqa bo'ladimi? Bunday yo'talib, yotaqilatib kirsang bo'lmaydimi? Seni shu vahima kinolaringchi jonimga tegib ketdi. Axir eshikdan kirib, vannaga kirib, chiqib, dazmol qo'yganimga qancha vaqt o'tdi? Endi bir kamim o'zimni xonamga ham taqillatib kirishim kerakmi? Ola, jahli ham burnini uchida turadi buni. Yaxshi ham boshqa guruhga tushganmiz. Nimasini aytasan? 40 kun bir-birimizni ko'rmasdan mazza qilar ekanmiz-da. Ha, bu ham balki yaxshilikdir. O'zi aytishadi-ku, dugoningdan bezor bo'lganingdan ko'ra, unga zor bo'lganing yaxshi deb. Ha, aytganday, boradigan joyimizni bildingmi? Har holda uyinga yaqin ekan-a? Uyimga yaqin bo'lgani bilan u yerlarda bo'lmaganman. Aytishlaricha, u yerlar avvallari to'qayzor, qamishzor bo'lgan ekan. Ajinalar g'uch-g'uch, ruhlar, jinlar o'sha yerga makon qurgan ekan. Yana boshladingmi? O'zing so'rading, men javob beryapman. Yoshligimda maktabdan shaharga uyushtirilgan ekskursiyaga ketayotib, qaytayotganimizda o'sha dala taraflarda yalt-yult etayotgan g'alati narsalarni hammamiz ko'rganmiz. Yo'g'e? Ha, ishonaver. Ey, o'sha ajinalar yosh-yosh chiroyli qizlarni aldab-suldab dala tomonlarga chaqirib olishar ekan. Qo'ye. Ha, shuning uchun meni bu jonim namoz shomdan so'ng ko'chaga chiqma, yong'oqni tagida o'tirma, bir o'zing mozorga borma deb taylar edilar. Bo'ldi. Kech tushishi bilan endi ostona xatlab ko'chaga chiqmayman. Sena, sen ko'chaga chiqmas ekansanmi? Chiqmayman, tamom va salom. Agar sen chiqmasang, ularning o'zlari eshikni taqillatib kirib kelaveradi. Qanaqasiga? Shunaqasiga. Ajinalarning surbetroqlari kech qolgan serka qiyofasiga kirar ekanda, eshikni taqillatib o'zi sekin kirib kelar ekan. Keyin sen ham xuddi miyasi aynib qolgan qo'ydek orqasidan jim ergashib ketaverar ekansan. Bo'ldi qilyasan. Bilasan-ku, yuragim chatoq. Qaysi biri? Nima qaysi biri? Yuraging ikkita-ku, Nozimjonga atalganimi yoki a'logami? Voy tovba. Bu nima deganing? Bu deganim shuki, ikkita kemaga osilib g'arq bo'lib ketmagin dugonajon deganim. Bilasanmi? Hamma narsaning zapasi bo'lgan yaxshi. Ochig'i boshim qotdi. Ikkovi ham yaxshi yigit. Bir-biridan mehribon. Bir kun kelib birini tanlashim kerakligini bilaman-u. Lekin ha, o'sha paytgacha yurib turaychi. Bu yog'i bir gap bo'lar. Kim u? Men a'loman. Voy. Ana, Xizrni yo'qlasak bo'lar ekan. O'sha serkalarning bittasi eshikni taqillatib turibdi. Voy tovba, nimaga unaqa deysan? Kiravering, avaka. Voy voy voy. Gulaxon. Salom berdik. Voy, keling, keling. Tuzumisiz, yaxshimisiz? Gulaxon qanlar? Kiyingani kirib ketdi. Gulya, bo'laqo tezroq. O'tir tursam bo'ladimi? Bemalol, bemalol o'tiravering, keling. Men tayyorman. Ketdikmi? Ha. Bu mengami? Ha. Rahmat. Ketdikmi? Ha? Hmm.
Teşekkür. Gittik. Hop. Şu yerden kete komaysam orta. Bormasam bomaydı. Kelasi yılda kattaroq parranda firması açmoqchi bo'lib, zotli tovuqlarning tuxumini ochirgan edim. Hammasi o'latga yo'liqib nobud bo'pti. Faqat ikkita juja tirik qopti. Bilasan, boshimda na otam bor, na onam. Bitta yolg'iz tog'im bor. Uyam o'zidan ortmaydi. Jo'jalarimga jiyanim javlon qaraydi. Eshitimcha ikkita zotli xorozimni mahallaga olib chiqib urushtayotgan emish. Borib bir quloqdan cho'zib kelmasam bo'lmaydi. Xudo xohlasa, sizlarni Samarqandga kutib olaman. U yoqqa birga ketamiz. Rashidovich xabari bormi? O'zi ruxsat berdi. Bo'pti. Yaxshi yotib tur, men ertalab bir vaqt ketishim kerak. Mayli, yaxshi yotib tur o'rta. Xo'p, yaxshi tushlar ko'r. Thank you.
Men baribir bormayman. Men hech qayoqqa bormayman. Men ham boradigan bo'ldim. Toza havo, qir adirlar. Boraman. Agar xohlasangiz, sizni o'z mashinamda olib ketaman. Ketdik. To'xta sen-chi. Undan ham yema. Biz qishloqda shunaqangi tandir kabob tayyorlashadiki. Yana bir bulagini shundoq qirqib, shundoq qilib. Tamatga botirsang. Tamatinga balo bormi? Buni muhabbat deydilar, muhabbat. Sen buni qayerdan ham tushunarding? Ketdikmi? Ha. İkita zotdor xo'rozni mahallaga olib chiqib urishtirayotganmish. Bor bir quloqning cho'zib kelmasan bo'lmaydi. Gap shu. Bormaysan dedimmi? Bormaysan. Tukkan tagidagi qishloqda pishirib qo'yibdimi sen qizga? Voy, nima qipti? Oyi hamma boryapti-ku, bitta men emas. Tushun. Sen hamma emassan. Qishloqma qishloqlik kelib yurgandan ko'ra erga tekkin. Sen qizni erga berib qutulmasam tinchimaydiganga o'xshayman. Kimga? Kimga bo'lardi? Ana, sovchilar qator-qator kelib yotibdi. Uf, oyi, meni nima duch kelgan odamga berib yuboraverasizmi? Nimaga unaqa deysan? Yaxshi qiz, mahalladan qolmaydi. Ana qo'shnimiz Aziz. Nimasi yomon? Qilichday yigit. Bechora seni deb o'qishga kirdi. Oyi, nima deyapsiz? Aziz meni do'stim-ku. Hech zamonda yigit bilan qiz ham do'st bo'lar ekanmi? Yigit bilan qizning do'stligi tomoylanguncha deyishadi. Uf, nima? Niyatingiz mendan tezroq qutulishmi, oyi? Bu nima deganing, qizim? Erga tekkan, qari qiz bo'lib qolib ketmagin, baxtingni topgin deyman-da. Senga gap uqtirib bo'larmi-da o'zi? Sen bola. O'zingga ham, menga ham muammo yasama. Xudoga shukr. Tanish bilishim oshna og'aynim yetarli. Nahotki bitta bolamni olib qola olmasam. Dada, qachongacha sizga soya bo'lib yuraman? Sen bola nega unaqa o'z boshimcha bo'lib qolding-a? Yurdiyishga olib kiraman dedim, yo'q deding, indamadim. Shaxshunoslikka olib kiraman dedim, yo'q deding, yana indamadim. O'zim kiraman deding. Bilaman o'sha o'qishga kim uchun kirganingni. Dada. Buyog'iga mahkam turmasam, bo'lmaydiganga o'xshaydi. Dada. Hamma mashmasha, o'sha tantiq qizni bo'layaptimi, a? Dada. Indamasam, to'rva qaltagini ko'targancha qayerdagi, gadoytomas joydagi qishloqqa ketmoqchisan. Taqiq 2 oyga. Menda nima alaming bormi? 2 oyga emas, dada, 40 kunga. Nima farqi bor?
Bormasam bo'lmaydi de dada. To'g'ri tushuning. Mana. Sharbatdan iching. Dada. Bormasam bo'lmaydi. Meni to'g'ri tushuning dadajon. O'zimni jo'jalarim. Ma, o'zimni jo'jalarim. Ma, ma, ma. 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 Ma, ma, ma. Voy! Menga qara, yaqinroq kel. Ikkala quloqni bilan yaxshilab eshitib ol. Menga qara dedim. Ha? Mana bu ikkita jo'ja, ikkita jo'ja. Turk bilan Filippinni chatishgan. Juda noyob. 40tadan ikkitagina qoldi. O, menga qara. Ha? Yaxshilab tushunib oldingmi? Ha, tushundim. Yozib ham oldim. Ey, eshitishimcha katta xurozni mahallaga olib chiqib, men o'qishga ketgan paytimda urushlayotgan emishsanmi? Yo'q, urushtirmadim. Yana bir marta eshitsam quloqingni yulib olaman. Tushundingmi? Qani bor endi chiq. Men bular bilan xayrlashib olay. Ye. Tog'ular bilan ham xayrlashadim. Bularni boqaverib o'zidan qiqiq bo'lib qopsi. Bor, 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 bor. Tez-tez bo'l. Kattalar ishga aralashma. Asallarım, meni asallarım. Voy, meni asallarım, asallarım. Хурос, хурос, хурос. Ой-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Е? Ерке той? Мені сағындың ма? Мен ам сені сағындым. Қалиса? Ой, ассалам мені. Ерке тойым. Е? А, ашна? Қалиса? Түйімізен? Тұрыпсан ма? А, нема қылай енді. Оқышта босам. Сені сағындым. Сен ам мені сағындың ма? Қана, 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 қана. Ол, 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 қана, қана, ол, ол, қана, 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 ол, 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 қана, қана, ол, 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 Kitabini yig'ishtir. Ha. Choyini ich, kech qolasan. Dadasi? Ha. Bo'ldingizmi? Ha, bo'ldim. Oh, doimi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ana. Mana. Shu qilig'ingiz qolmadi-da. Shu sochiqni o'sha yerga ilib chiqsangiz bo'lmaydimi? Odat, onasi, odat. Qizing qani? Ana, o'tiribdi, qovog'ini solib. Ketdim. Ha. Kechasi gaplar esingizdan chiqmasin-a? Xo'p. Voy bo. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom.
Voy. Hali ham shu yerda misan? Maktabingga bor, kech qolasan. Xayr dadajon. Xayr ojon. Yaxshi bor, yaxshi bor. Ko'zingga qarab ehtiyot bo'lib yurgin. Xo'p. Yaxshi bor qizim, yaxshi bor.� Biz qizimiz Malika Banu. Nimaga qovoqlari solingan, a? O'zimmi asal qizim. Harazlari tushib qolsin sizga. Navat qizim. Ha jonim. O'zimmi asal qizim. Tinchlikmi? Ha, erkalanga, erkalang. O'zi shuni gapga kirmaydigan qaysar qilgan o'zingiz bo'lasiz. Xo'sh, nima gap? Nima shovqin? Jang sokin-u, qon yo'q. Qon. Qizingizni 40 kunga qishloqqa praktikaga jo'natishayotgan ekan. Ye? Qiz bolaga qishloqda pishirib qo'yibdimi? Endi qizim, onangni gapi to'g'ri. Qaniydi tezroq to'y qilsak. To'yingda maza qilib o'ynasam, 20 yildan beri shuni orzu qilaman. Voy dod, nima oyim kechasi bilan quloqingizga quyib chiqdilarmi? Meni erga berishi? Qada. Endi haligi nega unaqa deysan qizim? Orzu havaslarimni aytyapman xolos. Menga qolsa bir umr yonimda olib qolardim. Bilasan-u seni qanaqa yaxshi ko'raman, qizim. Dada, unda nega meni qiynaysizlar? Bu nima deganing? Sadqai ko'zi yoshing. Men qarshi emasman, bo'pti. Voy. Sen nima desang, shu bo'ladi. Chin so'zingizmi, dadajon? Chin so'zim, qizim. Voy. Ishonaver. Unday bo'lsa, to'y masalasi qoldiriladi. Hozircha amaliyotga olg'a. Voy, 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 voy. Nima deyapsiz? O'zimi dadajonimdan. Ha, jonim. Menga qara. Ha. Azizam boradimi? Ha, aziz bilan biz bitta guruhdamiz. Ana. Unday bo'lsa boraver. Bo'pti, men ketdim. Ana onasi. Birga borarkan hamrohi ham bor ekan. Unga ishonsa bo'ladi. Siz qanaqa otasiz o'zi? Kechasi nimaga kelishgan edik? Qiz bola narsa shundan shunga boradimi? Nima qizingni bo'ri yermidi? Yonida aziz bo'lsa. Ko'ynim sezib turibdi. Sharoiti ham it yotish, mirza turish bo'lsa kerak. Obbo. Nima esingizdan chiqib qoldimi o'zingiz, ha, onasi? Ha? Siz bilan paxtada topishgandik-ku, ha? Qizingizni dimog'ini ko'taring, ko'taring. Qizingni o'z holiga qo'y. Toza havo. Bu uyda siqilib o'tirgandan ko'ra qishloqni aylanib kelsin. Sut qaymoq degandek, qir, adirlar. Lola qizg'aldoqlar. Ana. Hadi, juda sog'inib qolsang birga borib ko'rib kelarmiz. O'zi? Qizingiz bilan tiliz bitta sizni. Bilganinglarni qilinglar. Obbo. Assalomu alaykum. Ye, aziz, ke, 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 o'tir. Ke. Assalomu alaykum. Va alaykum. Choy poy ichasanmi? Yo, rahmat, choy ichib chiqdim. Shunaqa degan. Demak, amaliyotga, a? Amaliyotga. Ha, yaxshi. Bo'lmasa, o'g'lim. Endi o'g'lim qatorisan-da, a? To'g'rimi? Senga endi bitta vazifa, o'g'lim. Malikaga o'zing qarab turasan. Kelishdikmi? Kelishdik. Qarab yurgin. Xo'p. O'zing ko'z quloq bo'lib turasan. Xo'p, a? Xo'p, xo'p. Mana men.
Men tayyorman. Ey. Sen qayoqqa ketyapsan o'zi, ha? Diskotekagami? Yo qishloqqa amaliyotgami? Uf, dadajon. Eh, xudoyim, ey. Mayli, bilganingni qil. Yurasiz, ketdik. Toshkent Sirdaryo elektropoyezdini jo'nab ketishi e'lon qilinadi. Elektropoyezd 6-chi yo'ldan jo'nab ketadi. Объявлено отправление электропоезда Ташкент-Сырдарья. Электропоезд отправляется 6-го пути. Hurmatli yo'lovchilar, Toshkent-Qarshi yo'nalishi bo'yicha nasab tezligi. Bizsiz hech qayerga ketmaydi. 2-chi yo'lda turibdi. Odil, rahmat sizga. Uvažayemi pasajiri. O'zingiz qani? Mana na skorostnoye poyezd. Bolalar ham yig'ilishgandir. Toshkent-Qarshi. Poyezd sizga og'irlik qilmayapti, masalan. Yo'q, bunaqa yuklarni ko'taraverib, bu yo'llardan qatnayverib o'rganib ketganman. Bo'la qoling, nima bo'la qoling? O'ke. Birinchi vagon shumi? Ha, mana shu. Ha, xo'p. Keling, ota, keling. Chiqdi. Qani o'tir. Rahmat. Chiqing, ota. Chiqaqoling. Umringda baraka top. Ha, ana. O'rtoqlar, tezroq yuringlar. Kech qolyapmiz. Kech qolsak domla urishadilar. Yuguramiz, urushmaydilar. Og'irlik qilmayaptimi? Yo'q. Bering, o'zim ko'taraman. Yo'q, qo'yavering. Bo'ldi. Joylashdinglarmi? Joylashdik. Xo'p, qolganlar qani? Baxti o'zining mashinasida boradi. Xo'sh. Vohid Samarqanddan yo'lga chiqdi. Xo'p. Malika bilan Aziz narsalarini joylashtirishdi. Joylashdinglarmi? Ha. Xo'p, qolganlar qani qolganlar? Birinchi vagon qayerda? Keyingisi. Bu yerdami? Tez-tez bo'la qoling qizlar. Ey, bolalar, bolalar. Hey! Biz bu yerdamiz, kelinglar. Tez. Kela qolinglar. Bo'linglar. Assalomu alaykum. Huzurdomlajon, kechirasiz. Tez chiqinglar. Xo'p, qani chiqinglar. Chiqinglar. Qani, bo'la qolinglar. Chiqinglar. Tez. Qani, menga ber, yordamlashib yuboraman. Qani. O'p. Qarashmaysanmi? Ber. Qani, yordamlashib yubor. Mana, ushla.
Qani? Bahodir aka. Bular ham bizlardan. Tushundim. Uf. Bahodir aka, qanchadan keyin jo'naymiz? 5 daqiqa. Ey xudoga shukr, har holda ulgurib kelishdi bolalar. Xo'sh qalay? Joylashdinglarmi? Nam uch kech qoldilaring? Ko'rdingizmi? Ko'tarib olsan, nima qilasan? Shuncha narsani. Oziq-ovqatlar domla. Shuncha narsa. Yo'lda aylanib qolmaydimi? Bu tomonda aslo g'abiyma yarash solich. Yo'lda chiqadigan vohidimiz, ularni bir o'tirishda paqqos tushirishi mumkin. Kesat xotni prezidentsa. Просим занять свои места. Электрон кима? Бола қолыңды. Кеттік. Юрин. Кеттік. Қолыңды бер. Малика, қолыңды бер. Мархамат. Шыға қолыңды тез. Келесің бе? Бола қолыңды. Тезро, тезро. Мана Бахадир аке, 9-ші гурухымыз ам шай. Енді поездіңізді қайдасаңыз ам бола берді. Қара, алға. Sen kızını erge berip kutulmasam, kutulmay degenge okşayma. Kimge? Ana koşnımız Aziz. Nimasi yomon?
Hamma mashmasha o'sha tantiq qizi bo'lyaptimi, a? Dada, qani bor endi chiq. Men bular bilan xayrlashib olay. Tog'lar bilan ham xayrlashadimi? Bularni boqavurib, o'zingiz ham qiqiq bo'lib qopsiz, a? Qani edi tezroq to'y qilsak. To'yinda mazza qilib o'ynasam. Voy dod! Nima oyim kechasi bilan quloqingizga quyib chiqdilarmi? Meni yerga berishi? Malikaga o'zing qarab turasan. Kelishdikmi? Men tayyorman. Ey. Sen qayoqqa ketyapsan o'zi? Diskotekagami? Yo qishloqqa amaliyotgami? O'rtoqlar tezroq yuringlar. Qolganlar qani qolganlar? Uf. Bahodir aka, qanchadan keyin jo'naymiz? 5 daqiqa. Ey xudoga shukr. Har holda ulgurib kelishdi bolalar. Xo'sh qalay? Joylashdinglarmi? Yo'lda chiqadigan vaqt emas. Ularni bir o'tirishda paqqos yurishi mumkin. Mana Bahodir aka, 9-chi guruhimiz ham shay. Endi poyezdingizni haydasangiz ham bo'laveradi. Qani, olg'a. Ana uni qaragan. Voy, zo'r ekan. Joylashdikmi? Ha, rahmat o'g'lim. Ha, joylashdik. Yaxshi. Mana bu paketda nima ekan? Ha, konfetlar ekan. Yaxshi. Qornim ham o'lgudek ochib ketdi. Noyi, ha? Malikani chaqir, choy ichib olsin. Hozir. Malika. Oo. Kech choy ichamiz. Xo'p, hozir. Hozir keladi. Qayerda eding? Yo'lakda. Buni keyroq ochamiz. Qani olinglar qizlar, mana olinglar. Choy. Rahmat. Mana asal. Olinglar, qani olinglar. Senchi? Menmi? Yo'q, men choy ichaman. Dietadaman. Ha. Semirib ketishdan. Ha, semirib ketishdan qo'rqadi. Zerikmadinglarmi? Shuncha ovqat yeysizlarmi? Mana otaxon choy. Barakalla qizim, barakalla. Qani bolam, choy ichasanmi? Yo, ichmayman, buva. Siz-chi, oğlum? Rahmat ota, ichmayman. Voy! Voy, bolla! Bolla, baxti! Bolla, baxti! Tezroq bizga yetibdi! Baxti yo'q! Baxti yo'q! Baxti! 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 Sigur masetdagi e'tibor! Baxti! Yo'q, yetibdi! Baxti, siz bilan qorgu jecha biz kelib chiqamiz. To'g'ri aytasiz.
Hurmatli yo'lovchilar, Toshkent qarshi tezyurar Nasaf poyezdi yetib keldi. Poyezd 2-chi yo'lda turibdi. Уважаемые пассажиры, прибыл скоростной поезд Насаф по маршруту Ташкент-Карши. Поезд стоит на втором пути. Стоянка поезда 15 минут. Поезд 15 дахика турады. Хош, бюо томанда йок. Балким бюо дан кеп калар домле? Бу ханака гапа? Hali manzilga yetib olmasdan chipi. Domla siqilmang. Hali poyezd ketishiga 10 daqiqa bor. To'g'ri aytibdi. Hada domla. Xavotir olishga arzimaydi. Уважаемые пассажиры, до отправления скоростного поезда на Саф по маршруту Ташкент-Карши остается 5 минут. Эй! Domla kelyapti. Vaqt tezroq. Kela qolsang-chi tezroq yugurmaysanmi? Vaqt. Yugurmaysanmi? Teski. Ya vaqt. Yaxshimisan? Hamma shu yerdami? Baxtliroq kelsang o'lasanmi? Hamma seni kutib turibdi. Aksiga olib avtobusni bog'lovni yorib kelsa bo'ladimi? Tez yursang-chi. Va tushlaymi? Eshitadiganingni eshitasan. Assalomu alaykum domla. Xush kelibsiz. Shu yoqqami? Xo'p bo'ldi. Xo'p. Ketdi. Yur tez chiq. Tez chiq. Ha? Tez. Bo'laqa. Qibirlasang-chi. Shunaqa. Assalomu alaykum otaxon. Va alaykum assalom. Keling uka, keling. Sog'ingiz yaxshimi? Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Barakalla. Qayerga joylasam ekan? Xo'sh. Ma. Bir tabaka xo'rlik qilar ekanmiz-da. Qanaqa tabaka? Ko'rpa bu. Vaqt chustki pichoq ko'tarib ketadigan soddaladan emas. Nima? Qishloqqa borsam, ko'rpa to'shaysiz qolaman deb o'yladingmi? Ey, kerakli yukka og'ir yo'q. Bor, xonangga bor. Odaxon, sog'liqlaringiz yaxshimi? Bola chaqalar, qozon tovoq, qishloq yaxshimi? Endi bir navi uka yaxshi, yomon emas. Sizlar talabamisizlar, a? Ha, talabamiz odaxon, talabamiz. Ey, odaxon, bizga o'xshagan bitta daroz talaba bir kuni mana shunaqa poyezdda quyon bo'lib ketyapsa, ochishdan gurs etib yiqilib tushib, hushdan ketibdi. Sizga o'xshagan oppoq soqolli chol borib, "Hoy, yordam beringlar, yordam beringlar." Suv beringlar. Suv desa haligi talaba kallasini aray ko'tarib, ozgina non ham beringlar dermish. Yana yangi sotaxon. Xo'sh. Bir kun 3ta pashik ko'rishib qoldi-da. Bittasi semiz, ikkinchisi o'rtacha, uchinchisi arimishda. Haligi semiz gap boshlab qopti. Men akademik uyda yashayman. Men akademikni ovqatini ustidan uchib o'tsam bo'ldi. Qosob bosas bilan uloqtirab debdi. Ikkinchisi, men domlani uyda yashayman. Shu ovqatiga tushib ketsam bo'ldi. Bir qoshiq olib chekib yesib yuboradi. Nasibamni terib yeb yuraman debdi. Uchinchisi, arang to'zib ketgani, men talabalar yotoqxonasida yashayman. Talabalar 3 kunda bir marta ovqat qiladi. Ovqatiga arang tushib olsam, shuni suzib olib, yalab yurqab, so'rib-so'rib otib yuboradi. Ha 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 ha
Bir çoranın karnı açarken de. Yemadı. Sorama. Şimdi gelir ey. Çakır ey. Uşa paşa izi. Mendek bir adli pensiyonerine dastlı konuyen bir körüp koysun ki. Oke, siz ana paket deyin alın. Hop, siz stolu torlayın. Kanı. Bana. Bismillahirrahmanirrahim. Kanı. Mana. Ana. Ooo. Vay canım. Vay otokun. Ben bu canorların hidini bir çakırımlardan bilgem mi otokun? Kanı. Yok. Kanı otokun. Alın. Boşlayın. Kanı. Boşla benim. Kanı. Vay canorlarım ey. Kanı. Boşla kalın otokun. Kanı. Kanı talebe uke. Bana şu tağımını bir bölüp taşın ki. Hop. İnim. Siz yukarıdaki tügünden nanını alın. Hop. Ha ana. Barakalla. Kanı. Ey yaşaylar. Kim tarsız otokhan, kim tarsız? Ha? Şahhanı dosturxanı yasatıp koyup yana. Al üke, al. Üyge getirdiniz mi otokhan? Yatı üyge mi? Ha, üyge bala üyge. Bana otokhan. Rahmet. Uzuyla alıyla. Hoş bulsun. Alıyla. Rahmet. Kim tarsız otokhan, kim tarsız? Şahhanı tamamdan. Bana bir yerge dosturxan yazıp. Yana. O digine pinsiyonu ben deyiziz ota. Mavke, rahmet. Al iç. Al. Ol yapma nu. Tortumay al. Ol yapma nu. Al. Gette al. Erkeğin zamanında uyarmayı ye. Sen hem al üke. Hap. Sen hem kattalar davranışa koşulup benim olan alabilir. Al üke. Otokhan. Rahmet. Bu deyime narsalığa karab durup pullası çıkarsa siz şakardan kışlağa şipşiden bulup getirdikken imaz. Kışlağdan şakarge dasturhanını doldurup getirdikken adam boğuşayız da.
bari bir baxtiyor aşılarını zor etedi. Doğru mu? Doğru. Bu buğday mı? Ha, buğday balam. Rızk rozumuz. Vay, keçiriz. Yenem, saat neçi buldu? 10:30. Ha, manzilimizge yetişge 2 saat vakti kaptı. Ota? Labbay? Bir narsa sorusam mayli mi? Sorayım. Pensiyoner man deysiz u, hiç pensiyonerge okşamaysiz. Kim bekken man bulmasa? Bilmadım. Ama yangisi geldi ota. Bir kışlağlık şaharge taşıyı verip, taşıyı verip, şaharlıklarını mihman kılay verip, kışlağda hem şaharlıklarını mihman kılay verip, ahırı şunday degen eken. Biz tuhumuz, sizler taş. Taşı tuhumge ursayın hem, tuhumsun adı, tuhumunu taşge ursayın hem. Yani kim, ben şaharge borsam hem eriyman, sizler kışlağı kilselerin hem ben eriyman dermiş. Bemalol gapıra verin ota. Yine kattam şaharda kandaydır tabaka pişirdiğen cöyde işleydi. Kışlakka ayda bir kese geledi, kebesi yok. Şunun için ataylar barıp, kışlakka kayıt. Ballarına egelik kıldıysam, 5 sum cangarıp, geyim duratıla baraman deyip bohana kıladı zangar. Onun atası mı? Ha, şunu dedesi. Bu desem bu dedi, bu desem bu dedi. Kullas etken de turu aladı. Çindenem cahlım çıkkanını bilip, men bollarım ki pul cölettirip manku dedi. Lekin bolları ki pul kerekemez. Ota kerek, ota. Ha, ota kerek. Lekin şu otanın çöntekinde unça mınça kuruğudan bulsa yaman bulmazdı da ota. Lekin ota oğlunun soğuk pişirişini cüzde baplarken gap yok. Bu hamma tamamlarını yaşı terliydi. Kolu gülünü. Ah!
Nima bo'ldi? Yomon tush ko'rding shekilli. Men hozir. Hozir. Mana uni ichib ol. İç. Rahmat. Yomoshlar ot. Bo'lmasa yana bosin qilaysan. Ayyo. Uyqum qochdi. Buni ustiga tong ham otib qoldi shekilli. Hali vaqtli-ku. Bugun juda ham qiladigan ishlarim ko'p. Bugun Toshkentdan mehmonlar kelish kerak. Shularni kutib olishim kerak. Hokim ularni qarovini menga topshirgan. Ana, yetib keldik. Hurmatli yo'lovchilar, Toshkent Qarshi yo'nalishi bo'yicha tez yurar nasab poyezdi. Qani talabalar, tezroq chiqa olinglar. Malika shu yerda, Asal shu yerda, Noila ham tushdi. Qani Odil, bo'la qol tezroq. Xo'sh, sumkani olib ketroq qo'yib, deyapman. Yo'lni to'sib qo'ying axir. O't tezroq. Bahodir aka, Nilufarxon, sizlarga katta rahmat. Xizmatingizlarga endi rozi bo'lasizlar. Bo'pti. Yaxshi qolinglar, rahmat. Mayli, yaxshi boring. Xo'p. Xo'p, mayli. Xo'sh. O'tda yonmas, suvda chiqmas talabalar. Olg'a, ketdik. Olg'a. Vaqt qara tushib qoladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Men hokimiyatdanman. Shundaymi? Sizlarni to'g'ani chiqdim. Men assalomu alaykum. Rahmat. Juda yaxshi. Rashid Soliyev. Mashinalar tayyor. Mana bu talabalar. Mana shu mashinalar bizlar uchunmi? Albatta, qani. Yaxshi. Qani bolalar? Yurishlar. Harakat. Bera qoling. Men yordam beraman. Qizlar, yura qoling. Bu yerdan chiqa qol. Yana oching. Qani, sumkangizni bering. Ustiga qo'ying. Mana buni ham.